Hurmatli ayollar, siz uchun o'zingiz haqingizda bir she'r. Ayol uydan chiqar faromush xotir. Eshikni qulflab yo qulflamay farqsiz. Taksi yo avtobus to'xtar zahoti o'tirar, ketadi. Qaygadir aksi ko'rinar avtoning ko'zgularidan. Ko'zlarini olib qochadi dunyo, tebranar kirolmay bu achchiq ko'lga. Qop-qora ko'l ichra bir dunyo bunyod. Odamlar o'tadi ko'lning yuzida, qoldirib erinchoq soyalarini. Ayol keta olmaydi. Qaytar iziga, urilib qismatning qoyalariga. Qaytar, yopiladi qayta bu kitob. Yana jimib qolar chertilgan torlar. Ulovdan otilib chiqqanda shitob angrayib qoladi svetoforlar. Ishxonaga kirib kelar telbavor, asabiy nigohlar siltar qo'lini. Rejissor buyurar, kamera, motor, o'ynaysiz baxtiyor ayol rolini. O'ynaysiz baxtiyor ayol rolini.